Assalamu alaikum, kanalımga xoş gəlibsiz. Bugün sizə uy şəraitində özümüz mehmanlarımıza qanday qılıb stol bezayımız, şkafda göstərib aytıb ötəman. Hamma reseplarını video davamında göstərib boraman. Videonu axırgəçə kuzatıb borayım. Birinci orunda indyukni duxovkada pişirish üçün sous tayyorlaymiz. Sous üçün 1 qaşıq mayonez solamız. 1 qaşıq tomat. Tuzni o'rniga soya sousi solamiz. Agar sizda soya bo'lmasa, tuz solishingiz mumkin. 2 qoshiq soldim. 1 qoshiq kefir solamiz. Ozgina ziravor solyapman. Aralashtiramiz. Endi go'shtimizni atrofiga yoqib chiqamiz, hammasini yaxshilab. Endi kartoshka solamiz ichiga. Kartoshka solib pishiryapman. Solmasdan pishirsangiz ham bo'ladi. Kartoshkani soldim. Nyamnyashka. Endi mana shunday cho'pcha tiqib qo'yamiz, ochilib pishmasligi uchun. Tagiga kartoshka qo'ydim. Mana ip bilan bog'ladim berini yopilib turish uchun. Endi duxovkaga joylashtiraman. Past olovda 180 darajada 1 soat pishiraman. Siz o'zingizni duxovkangizga qarab pishirasiz. Mana ko'rayotganingizdek, kuymagan, usti qizil chiroyli bo'lib chiqdi mana shunday. Mana ustlari qizil bo'lib pishgan. Ozgina kesib olamiz tovuqni. Mana juda ham yumshoq bo'lib pishgan. Gazim elektrический gaz emas, oddiy gaz bilan yonadigan duxovka. Shunday ham mana kuymagan, juda yaxshi pishgan. Endi sumak salatini tayyorlaymiz. Birinchi sirimizni to'g'raymiz, to'rt burchak shaklida. Mana shunday to'g'raymiz. Endi pomidorimizni ham shunday to'rt burchak shaklida to'g'raymiz. Mana shu shaklda. Endi chesnokni to'g'raymiz. Mana masalliqlari hammasini to'g'rab oldik. Endi bironta idishga solamiz. Birinchi sirimizni solamiz. Suxarigimizni ham solamiz. Ustidan kukuruzni solamiz. Pomidor, keyin chesnogimizni. Ozgina tuz solamiz. Oxirida mayonez. Aralashtiramiz salatimizni. Mana sumak salatimiz tayyor bo'ldi. Mana shunday. Mana sumak salatini ko'raman, ta'mini qanday chiqibdi. Retseptini qilib ko'rsatgandim. O'zingiz ko'rgandingiz qanday qilishim. Sumak salati juda ham mazali, sochni chiqqan, suvlikgina. Ayniqsa kukuruz solganimga juda ham sochni muloyim bo'lgan. Siz ham uyingizda tayyorlab ko'ring. Keyingi salatimiz baqlajonli salat. Birinchi kartoshkamizni to'g'rashni boshlaymiz. Kartoshkamizni mana shunday kriga o'xshab to'g'rab olamiz. Mana shu kichkina shaklda to'g'raymiz. Endi bodringni ham uzunchoq shaklda to'g'raymiz. Mana shunday. Bodringimizni oldindan mana shunday olib qo'yamiz sho'r suvga. Endi baqlajonimizni ham kartoshkaga o'xshab to'g'raymiz. Ozgina ko'rsatib beray sizga. Mana shunday friga o'xshab kesib chiqamiz hammasini. Baqlajonni ham mana shunday ustiga tuz sepib qo'yamiz ozgina. Qora suvi taxiri chiqib ketishi uchun. Endi bolgarskini ham mana shunday uzunchoq shaklda to'g'raymiz. Mana bunday kessagiz bo'ladi kichkinaroq qilib. Endi pomidorni ham uzunchoq shaklda to'g'raymiz. Endi hammaning o'zining usuli bor. Men mana shunday to'g'rayman. Selenni ham mayda-mayda o'zingiz xohishingizga qarab to'g'raysiz. Endi chesnokni to'g'raymiz. Mana shunday. Siz chesnok maydalagan ich bilan maydalasangiz ham bo'ladi. Mana shunday maydalayman. Hamma masalliqlarini to'g'rab chiqdim. Mana endi salatimni qilishni boshlayman. Endi qizigan tovaga yog' solamiz. Kartoshka bilan baqlajonni qovurib olish uchun mana shunday qizartirib olamiz kartoshkani. Endi baqlajonimizni ham xuddi fridek qizartirib qovurib olamiz. Bolgarskini ham ozgina 5-10 minut yog'da qovurib olamiz. Bir qovurilsa yetarli. Mana kartoshkani qovurdim. Mana shunaqa qizil fri qilib. Baqlajonni ham mana shunday qizil qilib qovurdim. Sho'r suvga solgan gandim, suvni to'kib tashladim. Endi aralashtiramiz hammasini. Kartoshka frini solamiz oldin. Baqlajonni solamiz. Bodringni sho'r suvga solganim uchun tuzli bu. Salatga boshqa tuz solmayman, shu yetadi. Pomidor, bolgarskini ham mana shunday qovuramiz. Pishib qolmasligi kerak. Ozgina qizartiramiz. Buni ustidan solamiz. Chesnok solamiz. Petrushka ustidan solamiz. Bodringni tuzlagandik, sho'r tuzli suvga ustiga tuz solmasak ham bo'ladi. O'zi mana shu bodringni tuzi yetadi. Sabzavotlarni qovurgan issiqqina yog'ni 2 qoshig'ini ustiga quyamiz. O'zini yog'i bo'lish kerak, chunki sabzavotlarni ta'mi chiqdi bunda. Ularni yaxshilab aralashtiramiz. Mana ko'rayotganingizdek, ta'mini ko'rasiz, nimadir yetishmasa qo'shishingiz mumkin o'zingiz.
Özgina, ziravar soyapman. Özgina, yeter. Aralashtiramiz mana shunday. Mana salatimiz tayyor bo'ldi. Juda mazali chiqadi. Agar soya sevsangiz, soya qo'shishingiz mumkin. Men soyani yaxshi ko'raman. Mana 2 osh qoshiq soya qo'shayapman. Mana salatimiz tayyor bo'ldi. Bu ham mana shunday ko'rganingizdek sochishni salat bo'lib chiqadi. Bayramlarga qilinadigan salat. Uyda o'zingiz pishirib yesangiz ham bo'ladi. Juda mazali. Mana sabzavotli salat. Juda ham sochni chiqadi. Oldin ham tayyorlab ko'rganman. Ta'mini ko'ramiz, qanday chiqdi. Sabzavotli salatimiz ham juda ham mazali chiqqan. Bu ayniqsa to'ylarda, tug'ilgan kun, mana shunaqa marosimlarda juda ham mazali tayyorlab ko'ring. Kartoshka frilar bilan, pomidor, bodringlar bilan, juda ham zelen, chesnoklar bilan zo'r chiqqan. Selg salatini boshlaymiz. Piyozimizni kesib olasiz, mayda qilib. Mana piyozimizni to'g'radik. Qizil lavlagini birinchi qirg'ichdan chiqaramiz. Pronta forma idishga solasiz, chiroyli chiqish uchun men kosaga solyapman. Endi mayonezni solamiz o'rtasidan. Mana shunday yoqib chiqaveramiz har bir qavatiga. Endi kartoshkani qirg'ichdan chiqaramiz, xuddi lavlagidek. Mana kartoshkani ham qirg'ichdan chiqarib oldik. Mana shunday qo'yib chiqamiz qavatiga, keyin mayonez qo'yamiz. Endi sizda formalar bo'lsa, chiroyli qilib o'zingiz xohishingizga qarab bezashingiz mumkin. Piyozni qo'yamiz, ozgina. Bitta piyoz ko'plik qiladi, menga yarmini qo'yaman. Kartoshkani qo'yaman, ozgina qolganini. Yaxshilab bosib chiqamiz. Endi sabzini chiqaramiz. Ustidan sabzini qo'yamiz. Mana shunday sabzini qo'yib chiqdim. Mana ustidan yana mayonez surtib chiqamiz. Mana endi selgni kesamiz. Mana baliqlarimizni ham to'rtburchak shaklda kesib oldik. Endi ustiga qo'yamiz hammasini. Pasudam kichkinaroq, siz kattaroq pasudada qilsangiz bo'ladi. Ustidan yana mayonez surtamiz. Endi bitta tuxumni ham qirg'ichdan o'tkazamiz. Tuxumni ham mana qirg'ichdan o'tkazdik. Mana shunday ustiga qo'yib chiqamiz. Endi ozgina mayonez surtamiz. Mana selg salatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni chappa ag'darib, bironta chiroyli likopchaga qo'ysa, juda ham chiroyli salat bo'lib chiqadi. Selg salatini ko'raman ozgina ta'mini. Selg salat ham normalni yesa bo'ladi. Yoqtirganlar uchun zo'r salat. Keyingi salatimizni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bodringlarimizni kesib olamiz. Mana shunday to'rtburchak qilib kesamiz. Mana bodringni shu shaklda kesib chiqdim. Endi sabzga navbat. Sabzini ham shu to'rtburchak shaklda kesamiz. Mana sabzimizni ham shu shaklda to'rtburchak qilib kesib chiqdik. Ekovini ham. Endi kartoshkani ham mana shunday to'rtburchak shaklda kesamiz. Endi qizil lavlagini ham shunday kesamiz to'rtburchak qilib mana shu shaklda. Mana lavlagini ham to'rtburchak qilib kesib chiqdim. Mana ko'katni ham maydalab to'g'raymiz. Mana shu shaklda. Mana sabzavotlarni hammasini to'g'radik. Endi o'rtasiga ko'pni qotib qo'yibman. 2 osh qoshiq o'simlik yog'i solyapman. Ozgina ziravorlar qo'shdim ta'm berish uchun. Endi hammasini aralashtiramiz yaxshilab. Sho'rbodring tuzli bo'lgani uchun tuz qo'shmadim. Sho'rbodringni tuzi yetadi. Agar tuz qo'shsam sho'r bo'lib ketadi. Mana vinegret salatimiz ham tayyor bo'ldi. Agar lavlagi bilan petrushkani ko'proq solsangiz, juda chiroyli chiqadi. Eng yaxshi ko'rgan vinegret salati mana. Parhez vaqtida ham sho'rbodringni o'rniga oddiy bodring solib, bemalol yeyishingiz mumkin mana shu salat. Vinegret salat ham juda ham mazali, suvlikkina, sochli. Endi desert tayyorlashni boshlaymiz. Idishga 3 ta tuxumni solamiz, 3 ta shakar solamiz. Endi yog'ni solamiz, kefirni solamiz, aralashtiramiz. Endi unni solamiz. Unni ustidan osh sodasi solamiz. Mana shuncha yetadi. Endi aralashtiramiz. Mana aralashma tayyor bo'ldi. Endi bironta formaga solamiz. Siz xohlagan formangizga solib tayyorlashingiz mumkin. Endi buni 180 200 darajada o'zingizni duxovkangizga qarab 40 minut pishirib olamiz. Mana biskvitimiz ham desertimizga tayyor bo'ldi. Bitta Alpengold ishlataman, ustiga krema uchun. Alpengoldni ochaman. Mana shunday maydalab solaman kosaga. Mana kastrulda suv qaynayapti. Kosani ustiga qo'ydim. Mana shunga eritib olaman shokoladimni. Bitta shokoladni eritgandim, o'shani quyib chiqaman ustiga. Пахнет. Вкусно пахнет, да? Да. Qora shokolad bo'lsa ham bo'ladi, qanaqa shokolad bo'lsa ham bo'ladi. Я знаю, как они. Ustiga shunday yoqib chiqdik mana. Qolgani ham shunday yoqib chiqamiz. Домашний торт. Ozgina-ozgina qizib qo'yamiz, чтобы chiroyli chiqishi uchun. Endi mana shunaqa kokosli strushka ustiga bezak chiqishi mumkin. Chiroyli qilib set. Вау. Xohlagan narsa bilan bezash mumkin. Или клубника. Клубника meva qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana ustidan mana shunday bezak chiqdi. Oxirida mana desert qoldi.
десертін ем, еп көремін, домашни өзім тәйірлады көрдіңіз. Үстіге шоколадын еріп салдым. Көп вақтыны юқатмайсыз, мана өзген өстіта кремадан олепмін. Alpen Gold шоколадыны тамы келепті, жүді мазалик. Яна Alpen Gold шоколадта йонғақлары барыды. Стружка кокос білін, жүді қам мазалик шыққан. Agar uyda mehmonlaringiz kelmoqchi bo'lsa, mana shunday uy sharoitida o'zingiz taomlaringizni, salatlaringizni tayyorlashingiz mumkin. Agar siz uyingizda likopchalaringiz chiroyli dasturxonlar bilan bezasangiz, juda ham chiroyli chiqadi. Bugun sizga 4 xil salat, desert tayyorladim. Kurka go'shtini pishirib ko'rsatdim, qanday pishiriladi uy sharoitida. Mana shunday mehmonlarimizni chiroyli stollar, salatlar, taomlar bilan xursand qilishimiz mumkin. Faqatgina mehmonlar uchun emas, o'zimiz oilamiz uchun ham tayyorlashimiz mumkin. Tug'ilgan kunlarda, bayramlarda, bayramona salatlar mana shunday tayyorlashimiz mumkin. Mana azizlar, videoni shu yerda tugataman. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Izohlaringizni kommentariyaga yozib qoling. Xayr.